So'nggi 2 hafta davomida koronavirusga chalinganlar soni yurtimizda keskin oshgani kuzatilmoqda. O'zbekistonda jami koronavirus hollari rasman 5,5 mingdan ortdi. So'nggi haftalarda kunlik qaydlar rekord darajaga yetgan holatlar bo'ldi. Dunyoda koronavirus yuqtirganlar soni esa 8 milliondan oshdi. Olimlar shu paytgacha ko'p dorilar ustida bosh qotirishdi. Ammo jiddiy davo bo'ladiganiga oid xushxabar deyarli ko'zga tashlanmadi. Endi esa hammasi o'zgaradimi? Britaniyalik olimlar xursand. Ularga ko'ra, ana shunday bir dorini topishga muvaffaq bo'lishgan. Olimlar dexametazon koronavirusdan o'lim hollarini jiddiy kamaytiradi degan ishonchda. Dexametazon ustiga ustak arzon va imkonli dori bo'ladi. Shunday ekan, bu qanchalik katta yutuq. Dexametazonni koronavirus yuqtirgan insonlarni davolashda qo'llanishini ixtiro qilinishi bu juda ham yaxshi olamshumul voqea deb hisoblayman. Birinchidan, koronavirus tufayli dunyoni ko'plab kambag'al davlatlari iqtisodiy tanazzulga to'g'ri kelib qolgan paytda bunday arzon dorini insonlarni davolashda qo'llanishi ixtiro etilishini o'zi olamshumul voqea. Va nihoyat olimlar ishonchini oqlagan dexametazon qanday dori? Steroidlar sinfiga kiruvchi dori vositasi. Steroidlar o'zi nima? Steroidlar bu alkaloidlar, gormonlar, vitaminlardan tashkil topgan bo'lib, tibbiyotda keng ko'lamda yallig'lanishni oldini olishda qo'llab kelinadi. Yallig'lanishni tushunarli qilib aytganda, vaspaliniya, nafas yo'llarini yoki jarrohlikdan keyingi yallig'lanish, hattoki rak kasalida yallig'lanish holatlarini, yaralarni yallig'lanish holatlarini oldini olishda keng ko'lamda doktorlar tomonidan tavsiya etib boriladi. Dexametazon dunyoning barcha davlatlarida mavjud va bu tajribadan o'tgan bugungi olimlarning ixtirosiga qaraganda bu dori koronavirus yuqtirgan insonlarni IVL'da, ya'ni sun'iy nafas olish jarayonida qo'llanib davo topib ketishlari bu juda ham olamshumul voqea deb hisoblayman. Ayniqsa bu keng ko'lamda qo'l keladi iqtisodi oqsagan tanazzulga kelib qolgan davlatlar uchun juda muhim vosita deb hisoblayman. Dunyo bo'ylab koronavirusdan o'lim hollari 500,000 yaqinlashdi. Virusdan himoya qilish mumkin bo'lgan vaksina hanuz imkonsiz. Pandemiyaning ikkinchi to'lqiniga oid xavotirlar esa kuchayib bormoqda.